Nimaga yig'layapsiz? Kerakligi uchun men shunaqa sotyapman. O'zim sotmayman, brat. Hop, men sizga yomon gapirganim yo'q, to'g'rimi? Narxini aytayapman, yig'layapsiz. Uni yig'lamang. Siz arzon aytyapsiz. Hop, yig'lamang. Ne unaqa yig'layapsiz? Nech pul narxlatdingizmi o'zi buni? Men Malikaga bordim. Malikaga borganda $700 deyishdi. Men siz qimmat olasiz deb spetsialni sizni chaqirdim. Qarasam arzon aytyapsiz, brat. Hop, nech pul? Ayting, nech pul qilib bering? $900 ga aytyapman. $900 ko'tarmaydi. $750 bo'ladimi? Mayli. Yo'q, Amallar sotaveramiz. Kerak uchun deyapman. Hop, tushunmayman sizni ham. Meni ham vaziyatimni tushuning, nech pul qilib bering endi? Sotyapman, o'z telefon sotish niyatim yo'q. Hop, $800 bo'ladimi? 850 qiling ajabi. $800 beraman, hech kim bunaqa narx olmaydi. 100% xudo xolasa 800 ga bersangiz, shunda korobkasini olib berasiz do'koningizdan, shunda ketamiz. Rozimisiz? Mana bu kassir bo'lib ishlaysizmi siz? Ha. Bo'ldi. Bo'ladimi? 800. Rozimisiz? Bo'ldi. Qarang, bitta narsani ko'rsatib ketmoqchi edim sizga. Ma'lum? Mayli. Instagramga kirasiz, Ha. video sketch qilasiz, skopировать qilasiz, silka. Telegramga kirib turib